So'nggi vaqtlarda O'zbekistonda ochlik tutish, namoyish yurishlari va hatto o't qo'yish kabi norozilik bildirishning radikal ko'rinishlari tez-tez uchrayotgani kuzatilmoqda. Farg'ona viloyatidan Ma'murjon Azizov va Boqijon Ostonaqulovlar hamda ularning hamfikrlari 5-noyabr kuni Toshkentda Vazirlar Mahkamasi qarshisida namoyish qilishini ma'lum qildi. Ular Farg'ona viloyat prokuratura xizmati faoliyatidan norozi bo'lmoqda. Oldinroq 10 sutkaga qamalgan bloger Nafosat Alloshukurova zulm va adolatsizlikdan norozi bo'lib, ochlik tutgani ma'lum bo'lgandi. Ushbu videodan so'ng bloger majburan ruhiy shifoxonaga yotqizilgan. Yakshanba kuni yarim tunda Ilhomjon Qosimov namanganlik tadbirkor Shavkat Yusupovga nisbatan matbuot orqali tuhmat qilingani uchun ochlik tutganini ma'lum qildi. Unga bo'layotgan tuhmatlarni, unga nisbatan qilingan tuhmatni tashkillashtirilgan javob bo'lmas ekan, shularga bir chora ko'rilmas ekan, men shu bugundan boshlab mana tungi soat 2 ochlik e'lon qilaman. Qosimovning tadbirkor Shavkat Yusupov yaqinlariga tayanib aytishicha, Bosh prokuratura tadbirkorni 2014-yil qamaldi deb tuhmat qilgan. Bosh prokuratura matbuot xizmatining BBC'ga ma'lum qilishicha, Shavkat Yusupovga nisbatan haqiqatdan ham 2014-yili jinoiy ish ochilib, 11 yilga ozodlikdan mahrum qilingan. Bosh prokuraturaning ta'kidlashicha, tadbirkorning oqlanganligi to'g'risida tarqatilayotgan xabarlar yolg'on. BBC'ga taqdim qilingan Oliy sud hujjatidan ma'lum bo'lishicha, 2015-yili Shavkat Yusupov amnistiyaga tushganligi, keltirilgan moddiy zararning 80%ini qoplagani, xastaligi va yoshligini inobatga olib, unga 3 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. Shu yilning iyun oyida Navoiydan jurnalist Dildora Boymurodova hokimlik tomonidan faoliyatiga bo'layotgan to'sqinliklarga norozilik bildirib, ochlik e'lon qilgandi. 20-iyulda Yakkabog'lik tadbirkor Bahriddin Isomov ekskavatorga minib do'konini buzayotgan hokim o'rinbosari Mansur To'ymayevni benzin sepib yoqib yubordi. 26-iyul kuni esa uyi buzilib chaylalarda yashayotgan va tovon pullarini ololmagan yuzlab xorazmliklar namoyishga chiqdi. Londondan tahlilchi Alisher Ilhomovning aytishicha, sud tizimi mustaqil bo'lmagani sabab umidsiz odamlar norozilikning radikal usullaridan foydalanishga majbur bo'lmoqda. Ну это всё происходит постольку, поскольку нет таких легальных механизмов. Buning barchasi hukumat zo'ravonligi qurbonlarining yurishlar xizmatidan foydalanib, haqqini sudda himoya qila olish mexanizmlari yo'qligidan kelib chiqmoqda. Mamlakatda hamon mustaqil sud tizimi mavjud emas. Amaldagi sud tizimi va huquq mexanizmlari aholining manfaatlarini himoya qilishda samara bermayapti. Bunday holatlarda ular boshqa muqobil yo'llarni ko'rishmayotgan bo'lishlari mumkin. Ayniqsa umidsizlikka tushgan vaqtda ochiq va ommaviy ravishda ko'chaga chiqishdan tortib o't qo'yishdek radikal harakatlarga borishyapti. Bularning hammasi faqatgina o'z huquqini himoya qilish uchun qilinmoqda. Shuning uchun ham hukumat birinchi navbatda huquqiy mexanizmlarni yaratishga e'tibor qaratish kerak. Sudlar tepaning ko'rsatmasi, buyurtma yoki qo'ng'irog'i orqali berilgan topshiriq bilan ishlashi kerak emas, balki o'zlarining vazifasini xolislik bilan ado etishlari lozim. O'shanda bu kabi norozilik va shikoyatlar o'zining tinch oqimiga tushib oladi. Ushbu mojarolar sudda ko'rib chiqish bilan yakuniga yetadi. Xalqda ushbu huquqiy mexanizmlar haqiqatan ham ishlashi hamda ularning manfaati va haq huquqlarini himoya qila olishiga umid va ishonch paydo bo'lishi kerak. Должна быть надежда, должна быть вера у населения, что эти правовые механизмы действительно работают и способны защитить их интересы и права.